بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. الله سبحانه وتعالى Ramazon-i Sharifda roza tutishlikni iymon keltirgan kishilarga farz qildi. Rozaning farz qilinishligi jihod farz qilinishligidan sal ilgari hijratning 2-yilida bo'ldi. Hijratning 2-yiligacha roza farz qilingan emas edi. Jihad farz qilingan islom ummatiga jihaddagi qiyinchiliklarga hozirlashlik, ularning jihaddagi mashaqqatlarni ko'tarishlik, xususan tabiiyki jihadda bo'ladigan ochlikni ko'tarishlik va o'zlaridagi jihad harakatlarida hammasidan ham zaruriy bo'lgan taqvoni doim lozim tutishlik uchun Alloh subhanahu va taolo jihoddan ilgari roza darsini ularga berdi. Roza iymon keltirgan kishilarga farz qilinganligini e'lon qilib, Alloh subhanahu va taolo ularning iymon sifatlari bilan chaqirdi. Ey iymon keltirgan kishilar. Shu kalimadan birinchi hamma darsimizda ham davom ettirayotgandek, bizlarning Alloh subhanahu va taologa bog'lanib, Alloh subhanahu va taoloning huzurida e'tiborga kirib turgan sifatimiz iymon sifatimiz ekanligini anglasak, ikkinchi tarafdan Alloh tarafidan biz shunday iymon sifati bilan nido qilinishlikka sazovor bo'ldik. Va uchinchidan shuni ham anglashligimiz kerakki, ro'zani farzligini bilmasdan bunga e'tibor bermayotgan kishilarga bir xitob qilishligimiz ham mumkinki, ha, bu ro'za iymon keltirgan kishilarga farz qilingan, sizlarga emas degan mazmunni ham bildiradi. Go'yo ro'zaga beparvo bo'lib yurgan kishilar iymon keltirgan sifat kishilarning safidan boshqa ekanligiga ham ishora bor. Ey iymon keltirgan kishilar deb xitob qilyapti. Sizlarga ro'za farz qilindi. Alloh subhanahu va taolo tarafidan farz qilindi. Xuddi sizlardan ilgarigi islom yo'lida payg'ambarlarga ergashgan millatlarga farz qilinganga o'xshagan. Ro'zaning mashaqqatini, ba'zi qiyinchiliklarini bizlardan ilgarigi millatlarga ham farz qilinganligini bilishligimiz uning mashaqqatini qisman yengillatadi. Haqiqatda bir qiyinchilik bir jamoada ba'zi kishilarning o'ziga cheklangan bo'lsa, u mashaqqatliroq,
qiyinroq bir amal bo'ladi. Lekin shu jamoadagi hamma kishilar mashaqqatda ishtirok etsalar, u mashaqqat qisman yengil bo'ladi. Demak, roza faqat Muhammad alayhissalomning ummatlarigagina farz qilinmagan, ilgarigi payg'ambarlarning ummatlariga ham farz qilingan narsa farz qilinyapti. Bu narsani bilishlik bashariyat karvonida o'tgan hamma islom ummatiga farz qilinganligini bilishligimiz ro'zadagi mashaqqatni yengillatadi. Va ro'zadan bo'lgan maqsadni Alloh taolo bayon qilib, la'allakum tattakun, taqvo hosil qilishligingizlar uchun farz qilindi. Sizlarning qorinlaringizni ochirib yurishligingizlarda yo chanqoq bo'lib yurishingizlarni Alloh subhanahu va taolo mashaqqatda yurishingizlarni xohlamaydi. Lekin sizlar hayotda shunday qiyinchiliklarga duchor bo'lasizlarki, u taqvo sifatiga ega bo'lmasanglar, bu qiyinchiliklardan muvozanat bilan o'tib keta olmaysizlar. Taqvo sifatiga ega bo'lgan kishi hayotda o'zining hayotini muvozanatlab oladi. Shuning uchun roza farz qilindi. Xuddi sizlardan ilgarigi millatlarga farz qilinganga o'xshagan taqvo sifatiga ega bo'lishliginglar uchun. Bu taqvo sifatiga ega bo'lishligini bilishlik ro'zadagi ikkinchi bir yengillikni bizga ma'lum qiladi. Uchinchi yengillik ayyaman ma'dudat, sanoqli kunlar. Bir kishi bir riyozat amalini bajarishligi sanoqli kunlar ekanligini bilishlik uning mashaqqatini yengillatadi. Ya'ni tugamaydigan amal emas, tugaydi. Sanoqli kunlar bo'lib ham yilning juda ham oz qismini tashkil qiladi. 12 dan bir qismini tashkil qiladi. Bu Ramazon-i Sharifdagi 3-chi yengillik. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. Bu yana bitta yengillik. İçilerde kim kesel bulsa, ya seferde bulsa, başka küllerge köçürüşlüge ruhsat mene. Kesellik ne hem umumi keltiril yaptı. Sefer ne hem umumi keltiril yaptı. Şunun için bazı seferlerine kayıt kılıp, yoinki kasallarning ba'zilarini qayd qilishlikda ba'zi fuqaholarimiz tomonidan ruxsatni odamlar o'yin qilib olmasligi uchun ochlik zarar qiladigan kasallik bo'lsa deganga qayd qilishganlar. Ammo ba'zi ulamolar ro'zani tutishlikdan maqsad taqvo sifatini hosil qilishlik. Insonda taqvo sifati hosil bo'lgandan keyin Alloh subhanahu va taolo tomonidan bo'lgan ruxsatni o'yin qilmaydi. U o'zi biladiki, qaysi vaqtda ro'zada kasal bo'lganda ro'za tutishligi kerak, yoinki qaysi vaqtda ro'za tutmasdan ruxsatdan foydalanishligi kerakligini taqvo sifatiga ega bo'lgandan keyin o'zi bilaveradi. Va shun bilan birga biz kasallik vaqtlarida yo safar vaqtida ro'zadagi ruxsatning hikmatlarini biz tushunmaymiz. Alloh subhanahu va taolo o'zi biladi. Biladiki, kasallik va safarda ro'zaga ruxsat berilishlikka bo'ladigan sabablar bo'lishligini Alloh o'zini ilmi azaliysi bilan bilib, bizlarga kasal bo'lgan vaqtda safarda boshqa kunlarga ko'chirishlikka ruxsat berdi. Mabodo bir kishi kasallik vaqtida ham tutsa, safarda ham tutsa, ro'zaga o'taveradi. Mabodo bu kunlarda tutmasa, albatta boshqa kunlarda tutishligi farz bo'ladi. Ramazon-i Sharifdagi bu kasallik 4-chi yengillik, safar 5-chi yengillik. Va alallazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Arab tilida itoqa deb qiyinchilik, og'ir mashaqqat bilan roza tutmoqligini aytadi. Og'ir qiyinchilik bilan, mashaqqat bilan roza tutadigan kishilarga, miskin kambag'allarga taom fidyasini berib roza tutmasligi mumkin deyapti Alloh taolo.
itoqa ya'ni juda ham qiynalib roza tutishlik. Bular ko'proq qariyalar, ulug' yoshda bo'lib qolgan kishilar, bular roza tutsalar nihoyatda madorlari qurib qoladigan, qiyinchilik bilan tutadigan holat bo'lib qolganda Alloh subhanahu va taolo bitta miskinni taomini ertamangi va kechqurungi, ya'ni saharligi va iftoriga shuni yetarlik bo'lgan narsalarni yedirib turishlik bilan ro'zani ularni tutmasligiga ruxsat berdi mana. Faman tatawwa'a khayran fa huwa khayrullah. Mabodo bir kishi yaxshilikni o'z ixtiyori bilan qilsa, ya'ni bir miskinni yedirishlik vojib edi. Bir miskindan ko'ra ko'proq ikkita yoki uchta miskinni yedirishligini o'z ixtiyori bilan qilsa, bu ish unga yaxshidir mana. Ammo va antasumu khayrul lakum in kuntum ta'lamun. Qiynalib ham roza tutishlik bu agar bilsanglar o'zingizlarga yaxshidir deyapti Alloh taolo. Ro'zadagi hikmatni Alloh subhanahu va taolo biladi. O'zi biladi. Ba'zi kishilar roza tutsam madorim qurib qolyapti deb birinchi, ikkinchi kunlarda aytishligi mumkin. Yo'inki tutmasdan turib shunday charchab qolarmikinman degan gumon bo'lishligi mumkin ba'zi qariya, ulug' yoshdagi kishilarga. Lekin mana hayotimizda ko'ramizki, roza tutgandan keyin quvvatga kirib ketganligini. Bu bitta yaxshilik. Va undan tashqari boshqa yaxshiliklar borki, Alloh subhanahu va taoloning o'ziga ma'lum. Xullas, qiynalib ham roza tutishinglar sizlar uchun yaxshidir agar bilsanglar. Ba'zi kishilar va antasumu khayrul lakum in kuntum ta'lamunni safardagi kasallik vaqtiga qayt qilib tushunishadilar. Bu noto'g'ri birodarlar. Ro'zada mutlaq ruxsat. Xolasin tutsin, xolasin tutmasin, ammo qazosini albatta tutib beradi. Unda ro'zani tutishlik yaxshi deb tushunishligimiz to'g'ri kelmaydi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan hadis shariflar borki, ba'zi safarlarda ro'zani tutmaganlarni maqtaganlar. Misol qilib mana keltiramizki, Jobir radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Bu hadis sharif Imom Muslimning Jami'u Sahihlarida va Imom Tirmiziyning hadis to'plamlarida keltirilgan. Xoraja Rasululloh sallallohu alayhi va sallam amal fath ila Makka fi Ramazon fa soma hatta balagha qura'al ghamim fa soma an-nas thumma da'a biqadahin min ma'in farafa'ahu hatta nadhara an-nas ثم شرب فقيل له بعد ذلك إن بعض الناس قد صام فقال أولئك العساة أولئك العساة Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Fath Makka yilida Makkaga chiqdilarda Ramazon oyida roza tutdilar. Kuroul G'amim degan joyga yetganlarida odamlar hammasi roza tutgan edi. Bir kosada suvni chaqirdilarda ko'tarib hamma odamlarga qaradilar ko'rinadigan qilib turib suvdan ichdilar. U kishiga aytilardiki, aytildiki, ya Rasululloh, ba'zi kishilar ro'zasini ochmadi, roza tutib turibdi deganlarda, bular osiylar, bular osiylar dedilar. Ana u safarda roza tutishlikdan maqsad taqvo edi. Safarga chiqqanlarda shu yerda roza tutmaslik afzal bo'lgan holat bo'lganligi uchun o'zlari shu ro'zalarini safarda ochdilar. Anas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Bu hadis sharif Imom Buxoriy, Imom Muslim va hamda Imom Nasoiy hadis to'plamlarida keltirilgan kuchli hadislardan. Kunna ma'an nabiy sallallohu alayhi va sallam fi safarin faminna as-so'imu va minna al-muftiru. Fa nazalna manzilan fi yawmin harrin aktharuna dhillan sahibul kusai va minna man yattaqi ash-shamsa bi yadihi فسقط الصوام وقام المفطرون فضربوا الأبنية وسقوا الركاب فقال النبي صلى الله عليه وسلم ذهب المفطرون اليوم بالأجر Payg'ambarimiz صلى الله عليه وسلم bilan birga safar dedik dedilar Anas ibn Malik radhiyallohu anhu ba'zilarimiz roza tutgan edik ba'zilarimiz roza tutmagan edik Ramazon sharifda safarda issiq kunda bir joyga tushdik
Eng soyasi ko'p bo'lgan kishi, albatta issiq kunda kishiga soya eng zarur narsa. Kiyimi kattaroq bo'lgan kishilarida tepani soya qilib o'tirishardilar. Ba'zilarimiz shunday ustini yopadigan kiyimi bo'lmaganligi uchun, ya'ni avratni bekitadigan kiyim bor edi xolos, qo'li bilan soya qilib turardi. Roza tutganlar hammalari chekalarda yiqilib yotishib qoldilar. Ro'zani ochgan kishilar butun ishlarni bajarishdilar. Ba'zi chodirlarni qurishdi va butun tuyayu sug'oriladigan hayvonlarni sug'orib turishdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, bugun ro'zasini ochganlar savobni olib ketdi dedilar. Ana bu yerdan shuni bilishligimiz kerakki, safarda ro'za tutishlik afzalmi, tutmaslik afzalligini biz bu yerda turib hal qilmasligimiz kerak. Safar o'zi hal qiladi. Ana shu yerdagi holat ba'zi o'rinlarda ro'zani tutishlikni afzal qiladi, ba'zi o'rinlarda ro'za tutmaslikni afzal qiladi. Uyga kelganda albatta tutishlik kerak bo'ladi. Va antasumu khayrul lakum, qiynalib mashaqqat holatda ro'za tutadigan kishilarga ruxsat, ammo ro'za tutishlari yaxshiroqdir agar bilishsalar, deyaptilar. Mana ba'zida safarda ro'za tutishlikmi, tutmaslikni afzalligini bilishlikni yana bir misol bilan keltirsak bo'ladiki, ba'zi kishilar safarda ro'za tutishadilar. Ko'pchiligimiz tutamiz. Nima uchun ochmaymiz? Sabab alohida tutishlik qiyinroq bo'ladi, hozir tutib olaverganim yaxshi degan gumon paydo bo'ladi. Bu Alloh tarafidan kelgan farzni qabul qilishlikdagi xato. Bizi qalbimizda ro'zani biz farzligini ishqivozlik bilan qabul qila olishimiz kerak mana. Shuning uchun ro'zani tutishlikdan asl maqsad taqvo hosil qilishlik. Ruxsat bo'lgan o'rinlarda qaysi amal taqvoligini ana shu o'rin o'zi hal qiladi mana. Alloh subhanahu va taolo hammamizni taqvo sifatini hosil qilishlikka Alloh hammamizni qodir qilsin. Allohu akbar. Alhamdulillahi robbil alamin vassalatu vassalamu ala rasulihi xotimil anbiya'i val mursalin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Ammo ba'd. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Qur'oni Karimdan davom etayotgan darsimiz أستعيذ بالله شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم آياتي كيلغان رمضان شريف روزة تشلك تندرس إقامت قلب ترغن كشلرغ ينا بر ترغيب كيلد بو ترغيب Ramazon oyining ro'zasi ekanligi. Ya'ni Qur'on nozil bo'lgan oyining ro'zasi ekanligi. Qur'on nozil bo'lgan oy deyishlik yo Qur'oni Karimning nuzulini boshlanishligi Ramazon oyida bo'lganligi yoinki aksar oyatlarni 23 yil muddatda nozil bo'lgani ko'proq qismi Ramazon oyida bo'lganligining ma'nosidir. Demak, Ramazon oyida roza tutishligimizga yana bir targ'ib bu Qur'oni Karimning nozil bo'lgan oyi. Qur'oni Karim islom millatining abadiy kitobi. Islom millati shu Qur'on bilan yer kurrasida bütün olamga o'zining hamma sohadagi oliy janobligi bilan mashhur bo'ldi. Islom millatining mashhur bo'lib bütün olamga nur taratib xalqlarning hidoyatiga sabab bo'lishligi mana shu Qur'oni Karim vositasi bilan bo'ldi. Demak, islom millatiga shuncha katta ne'mat nozil bo'lgan oy bo'lsa, bu oyda Qur'on nozil qilgan zotning hukmiga juda ham bir muqayyad bo'lishlik bilan shukrona izhor qilishligi
bir eng kichik shukrlarning bittasi bo'ladi birodarlar. Shuning uchun Qur'oni Karimda Shahru Ramazon allazi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi va bayyinatin min al-huda val-furqon. Ramazon oyi Qur'on nozil, Qur'on tushirilgan oy. Bu oyda Qur'on tushirilgan. İslam milletinin ebedi kitabı tüşürülüngen, adamlarga hidayet üçün tüşürülüngen ve bu Kur'an'da hidayetinin bilgileri, alametleri var. Ve bu Kur'an'ın bir namı Furkan, yani hak bilen batılını anık surette ecretuçu kitaptır. Mana bunda İslam milletinin ebedi kitabı tüşürülüngen ayge sizlerden kaysi biriler hazır bulsa bu ayda ge rubaru bulup şu ayda Allah subhanehu ve teala onge hayat nasip kılgen bulsa bunu şükranesige ruze tutsun. Eğer kim kesel bulsa ya seferde bulsa başka küllerge köşürüşlükke ruhsatmını. Undan keyin yana bir boshqa hozirgi kasal bo'lgan vaqtda avvalgi darsimizda ham aytdik, safarda bo'lganda boshqa kunlarga ko'chirilishlik yana Ramazon sharifdagi bir yengillikni ifoda qilyapti. Undan tashqari yana bir targ'ib Alloh subhanahu va taolo Ramazon oyidagi ro'zani farz qilishlik bilan odamlarga qiyinchilikni xohlamaydi. Ular hayotda o'zlarining irodalarini komil qilib tarbiya qilib olganlardagina hayotda osonlik bilan yashashadilar. Yuridullohu bikumul yusra va la yuridu bikumul usra. Alloh sizlarga osonlikni xohlaydi ro'zani farz qilishlik bilan, qiyinchilikni xohlamaydi. Ramazon-i Sharifda roza tutgan kishi o'zindagi iroda quvvatini komila qilib oladi. Bu quvvat insonda komil bo'lganda u hayotdagi ba'zi qarama-qarshiliklar oldida matonat bilan tura oladi. U qarama-qarshiliklarni yengib o'tib ketishlik unga oson bo'lib qoladi. Ammo nafsiga qul bo'lib olgan odamchi, nafsiga qul bo'lgan kishi ozgina hayotning to'lqiniga uchraganda o'zining insonlik fazilatini bemalol sotaveradi. U har qanday qornini to'ydirish, nafsini qoniqtirish yo'lida har qanday razolatni qiladi. Ana roza darsini o'zini boshidan har bir yilda bir o'tkazgan kishi hayotning to'lqiniga, xususan inson qoringa qul bo'lishlik yo'lida albatta xor bo'ladi. Xorlikka duchor bo'lgan odamlarni hayotda tekshirsiz, arzimas odamlarning oldida e'tiborli kishilarning xor bo'lganligini ko'rsiz, qorniga qul bo'lganligi yo nafsiga qul bo'lganligi sababli bo'lgan. Alloh subhanahu va taolo insonni mukarram qildida, shu qorniga qul bo'lishlik bilan xor bo'lishligini bildi, nafsiga qul bo'lishlik bilan xor bo'lishligini bildida, unga shu qullikdan ozod bo'ladigan Ramazon-i Sharifdagi roza darsini berdi. Ana bu darsni yaxshi o'zlashtirgan odam qorniga qul bo'lishlikdan ozod bo'ladi, nafsiga qul bo'lishlikdan ozod bo'ladi, o'zining insonlik fazilatini saqlab qoladi. Alloh subhanahu va taolo mana bu oyatda sizlarga osonlikni xohlaydi Alloh taolo. Sizlar hayotning to'lqinlaridan bemalol oson o'tib ketishligingizni xohlaydi. Sizlarga qiyinchilikni xohlamaydi. Qorniga qul bo'lgan odamlar, nafsiga qul bo'lgan odamlar go'yoki oson yashayotganga o'xshaydi. Lekin qorniga qul bo'lgandan keyin bir mashaqqatga kiradiki, u qullik mashaqqatidan qaytib chiqa olmay qolishadilar. Oxiri xalqlar o'rtasida sharmandalik bilan hayoti tugaydi. وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Kasallik sabablik Ramazon-i Sharifda roza tutolmagan kishilar va safarda bo'lganligi sabablik roza tutolmagan kishilarning
Ramazon oyining kunlarini sonini kamil qilishliklari albatta shart bunda. U majbur bo'lib Ramazonda ro'zasini ochgan kishilar, kasallik yo safar sabablik bo'lgan kishilar, ularning Ramazon oyidagi 30 kunni kamil qilishliklari uchun Alloh ruxsat berdi, keyin albatta kamil qilishliklari shart bo'ldi. Va hamda Alloh shunday to'g'ri yo'lga hidoyat qilganligiga Ramazon sharifda Allohni ko'p ulug'lab takbirlar aytishliklari uchun va hamda shunday abadiy saodat yo'lini ko'rsatgan Qur'oni Karimning sizlarga nozil bo'lganligiga shukr izhor qilishliklari uchun. Va iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Alloh subhanahu va taolo mana bu oyat bilan o'zini bandalariga juda bir katta marhamat qilyapti. Agar sizdan ey Muhammad alayhissalom mening bandalarim meni haqqimda so'rassalar, Allohni qanday topamiz ekin deysalar, ayting ularga fa inni qarib, men ularga yaqinman deyapti Alloh taolo. Ujibu da'vata da'i idza da'ani. Duo qilgan soatida duo qiluvchining duosini ijobat qilaman deyapti Alloh taolo. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Mendan duo qilishib ijobat bo'lishligini talab qilishsinlar. Mening duolarimni ijobat qilishligimga ishonishsinlar. Va shunda Allohdan duolarini ijobat bo'lishligini talab qilishsalar, Allohga iymonlarini izhor qilishib, Allohning duolarini ijobat qilishligiga ishonishsalar, shundagina to'g'ri yo'lda yurgan kishilar safidan o'rin olishadilar. Mana bu oyat har birimiz uchun dars bo'lishligi kerakki, Alloh o'zining azaliy kitobida aytayaptiki, bandalarim meni so'rassalar, men yaqinman deyapti. Bandalar vositalar qilishlikka muhtoj emas. Alloh aytayapti, bandalar meni bandalarim deyapti. Bandalarim meni so'rassalar, men yaqinman deyapti. Duo qilishlari bilan ijobat qilaman deyaptilar. Lekin savol tug'iladiki, duo qilamiz, ko'p duolar qilamiz, ijobatini hayotimizda ba'zida ko'rmaymiz u degan qalblarda bir savol paydo bo'ladi. Abu Dovud, Tirmiziy, Ibn Majja, bular hammasi 3ta sahihistaning mualliflari o'zlarining hadis to'plamlarida Salmon Forsiydan rivoyat qilib olib kelishadilarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilarki, innalloha ta'ala la yastahyi an yabsutal abdu ilayhi yadayhi yas'aluhu fihima khayran fayaruddahuma khaibayn. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, Alloh banda ikki qo'lini Allohdan bir yaxshilik so'rab qo'lini ochib so'ragan vaqtda uni umidsiz qilib qaytarishlikdan hayo qiladi. Sa'di Sheyrozi aytadilarki, karam binu xudovandi lutfigor, gunoh banda kardas o sharmisor. Bu karam lutfni qaraginki, Allohning karam lutfini tomosha qilginki, gunohni banda qildi-yu uyalayotgan Alloh deyapti. Gunohni banda qilgandan keyin, Xudoyo shu gunohimni kechirgin, menga yaxshilik bergin deb qo'lini ochsa, Alloh shuni umidsiz qilishlikdan uyaladi deyapti. Bu karam bu lutfni qaraginki, Alloh banda gunohini so'rab, gunohini mag'firatini so'rab turgan vaqtda Alloh shuni umidsiz qilishlikdan hayo qilsa, bu karam lutfini tomosha qildi deydilar. Mana shu hadis sharifni mazmunini bayon qilib shu she'r bitganlarini. Imom Tirmiziy boshqa bir
hadisini ham rivoyat qiladilarki, an Ubadat ibn Samit anna an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: "Ma ala zahril ardi min rajulin muslimin yad'u Alloha azza va jalla bi da'vatin illa ataahu Allohu iyyaha aw kaffa anhu min as-su'i mislaha ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahmin." Yer yuzasida musulmon kishi bo'lar ekan, Alloh azza va jallaga bir duo bilan bir narsani so'ragan bo'lsa, Alloh unga shu duosidagi so'ragan narsani beradi. Yo shunchalik yaxshilikni bermasa, unga kelayotgan shuncha yomonlikni qaytaradi. Modamiki gunohni so'ramayotgan bo'lsa, yoinki bir jinoyat sababli so'ramayotgan bo'lsa, yo bo'lmasa qati'ati rahim, ya'ni silai rahim qilmasdan turib so'ramayotgan bo'lsanglar, albatta duosini ijobat qiladi deyiladi. Demak, silai rahimni qilmay turib tasdan duo qilgan odamni duosini ijobat bo'lmasligiga ishora bo'lyapti birodarlar. Imom Buxoriy, Imom Muslimni Jami'u Sahihlarida keltirilgan ekan, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytgan ekanlarki, "Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Yaqulu da'awtu fa lam yustajab li." Sizlarning bittalaringizga ijobat qilinadi, shoshilmasa. Shunda shoshilishlikning ma'nosini ifodalab aytdilarki, duo qildim, hech ijobat qilinmayapti deganligi shoshilganligi dedilar. Har bir narsaning eng yaxshi vaqti bo'lganiga o'xshagan, duo qilishlikni ham eng yaxshi vaqtlari bor ekan. Ro'zador kishi duo qiluvchi kishilarning ijobatga eng yaqini. Shuning uchun ro'zani zikri kelgan joyda Alloh subhanahu va taolo duo qilishlikka buyuryapti mana bu oyatda. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qiladilar, Imom Abu Dovud Tayolisi o'zlarining masnadlaridan: "Sami'tu Rasulullah sallallohu alayhi va sallam yaqul lis-so'imi 'inda iftarihi da'watun mustajabatun." Ro'zadorning iftor qilayotgan soatida ijobatlik duosi bor dedilar. Mana bu duosini olib olsin degan ekanlar. Abdulloh ibn Umar o'zlari iftor qilishlikdan ilgari oila a'zolarini, farzandlarini chaqirar ekanlar-da duo qilar ekanlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan Abdulloh ibn Umar yana boshqa isnod bilan rivoyat qilib aytar ekanlarki, innal so'imi 'inda fitrihi da'watun ma turaddu. Ro'zadorning iftor qilayotgan vaqtida qaytarilmaydigan duo bor. Bu duoni g'animat bilsin degan ekanlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, "Salasatun la turaddu da'watuhum." 3 kishining duosi qaytarilmaydi. Birinchisi al-imamul adil, adolatlik rahbarning ham albatta islomni bilgan bo'lishligi shart, adolat islom bilan bo'ladi. Adolatlik imom deyishlikdan murod peshvo. Adolatlik rahbarning duosi ijobat ekan. Chunki rahbar bo'lib turib adolat qilishlik juda og'irdir mana. Umar ibn al-Xattobga o'xshagan adolat bilan o'tgan zotlarning duosi ijobat ekan birodarlar. Was-so'imu hatta yuftira, ro'zadorning ham iftor qilguncha duosi ijobat bo'lar ekan. Iftor qilishlikdan ilgari duosi. Va da'vatul mazlumi yarfa'uha Allohu dunal ghamami yawmal qiyamah va tuftahu laha abwabus sama'i va yaqul bi'izzati la'ansurannaka walau ba'da hin. Mazlumni duosi ham ijobat ekan. Hatto ba'zi hadislarda kofir bo'lsa ham mazlum bo'lsa duosi ijobat bo'ladi deganlar. Mazlumni duosini Alloh taolo qiyomat kuni bulutlar oldiga ko'tarib chiqadi. Osmon darvozalari ochiladi va aytadiki, "Izzatimga qasamki, albatta senga ma'lum bir vaqtdan keyin bo'lsa ham ijobat qilaman, yordam beraman" der ekan Alloh taolo. Mazlumdan nihoyatda xushyor bo'lmoqligimiz kerakki, mazlumning duosi ijobat. Agar odamlar nazdida e'tiborsiz bo'lgan kishilarni qalblarini yaralab qo'yilsa, Alloh subhanahu va taolo o'zining izzatiga qasam ichyaptiki, albatta ma'lum bir vaqtdan keyin bo'lsa ham yordam beraman deyapti.
Shuning uchun bo'lsa kerak, janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam og'ir bir g'azot, og'ir bir ish ustida bo'lib qolsalar, hamma ojiz, ojizalarni, nogiralarni, mazlumlarni chaqirib duo olib ketar ekanlar. Ana shunda aytar ekanlarki, mazlumning duosi ijobat degan tarbiyai ilohiyani ostida shunday qilgan bo'lsalar kerak, vallohu a'lam. Alloh subhanahu va taolo hammamizni mana shu Ramazon-i Sharifda bizlarni saodatimizga sabab bo'lgan, nozil bo'lgan Qur'onga amal qilishlikka Alloh hammamizga tavfiq bersin. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Alloh As-salatu was-salamu ala rasulihi khatimil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Alloh subhanahu va taolo Ramazon-i Sharifdagi ro'zani farzligi va ro'za ahkomlarining bir qismini bayon qilgandan keyin yana ro'za hukmlari, ro'zaga taalluqli bo'lgan ahkomlarning ba'zi bir qismlarini bayon qilib bizlarga xabar beradi. Ro'zada, ro'zaning kecha qismlarida yemoq, ichmoq va o'zining nikohidagi ayoli bilan muboshara bo'lmoq va shun bilan birga ro'zaning tayin qilingan soati buni tong otgan vaqtidan boshlab to kun botguncha bo'lgan vaqtlarini tayin qiladi va shun bilan birga Ramazon-i Sharifda e'tikof o'tirgan vaqtlarda masjidlarda bundagi uyidagi ba'zi e'tikofdan tashqarida bo'ladigan muomalalarning ba'zisini qilishlik mumkin emas ekanligini ham bayon qiladi. As-sa'idu billah uhilla lakum laylatas siyamir rafathu ila nisa'ikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. اسلام دینه odamlarının inson ekanligini esdan chiqarmagan holatda va ularning insonlik tabiatlarini hisobga olgan holatda o'zining hukmlarini bayon qiladi. Boshqa maslaklarda bo'lsa insonni insonligi esdan chiqarilib, ularni bir maloika tabiat qilib, maloikalarni ham eng yaxshisi, hatto nafsi yo'q, yeydigan, ichmaydigan bir maxluq qilib ko'rsatiladi. Ko'p voqealarni ifodalovchi maqolalar, hikoyalarni bir ko'rilsa, ba'zi kishilarni shu darajada ta'riflab, ortiqcha qilib tashlanadiki, biror kasb egasini mabodo bir shu kasb egasini suratini ko'radigan bo'lsangiz, u dunyodagi eng bir chang to'zonda ishlaydigan kishi bo'lishligiga qaramasdan pokiza biror bir a'zosiga chang yuqtirmaydigan kishi qilib ifodalanadi. Islom dini insonning insonlik tabiatlarini hammasini hisobga olib turib, shunga muvofiq buyruqlarni buyuradi. Ramazon-i Sharifni farz qilinganda avvalida muboshara, ya'ni muboshara o'zining nikohidagi ayoli bilan birga bo'lishlik Ramazon-i Sharifning kechqurungi qismida mumkin emas edi. Yemoq ham mumkin emas edi, ichmoq ham mumkin emas edi, mabodo iftordan keyin uxlab qolsa. Iftor qilgandan keyin uxlab qolsa, yemoq mumkin emas edi. Mabodo iftordan ilgari ham
iftor qilinadigan soatda iftor qilmasdan turib uxlab qolsa ham yemoq, ichmoq va o'zining nikohidagi ayoli bilan muboshara, ya'ni qo'shilmoq mumkin emas edi. Ba'zi voqealar sodir bo'ldiki, ba'zi kishilar o'zini xonadoniga kelgan vaqtda iftor vaqtida yeydigan narsa topmasdan uyqu g'alaba qilib, keyin bedor bo'lgan vaqtida iftor vaqti o'tib ketgan edi. Yeyishlik, ichishlik unga halol bo'lmagan edi avvali, ro'zani farz qilinganidan. Shu sababli u o'tkarma ro'za tutishlikka majbur edi. Ana ikkinchi kunda juda bir qiyinchilik holatda bo'lib qolganligi va ba'zi yana shunday voqealar ham sodir bo'ldiki, iftordan keyin ba'zilarning uxlab qolishligi yo o'zining ayolini uxlab qolishligi va o'zining qalbida qisman bir rag'bat topgandan keyin shu ishlarni qilib o'ziga xiyonat qilib qo'ygan holatlar ham topilgan edi. Alloh subhanahu va taolo mana bu mashaqqatni musulmonlardan ko'tardi. Mana bu oyat shu mashaqqatning ko'tarilganligini ifodalaydi. Sizlarga ro'za Ramazon sharifning kechalarida o'zingizlarning ayolingizlarga bilan birga bo'lmoq halol qilindi. Va shu muboshorani Qur'oni Karim bir latif suratda ifodalab, ayolingizlar sizlarga go'yoyinki kiyim sizlarning ayb o'rningizni bekitib turgandek, o'zingizlarni ayolingizlar ham sizlarni harom bo'lgan ishlardan to'sib turuvchi libos manzilatidadir. Sizlar ham ularning libosisizlar, ya'ni ularning ayblarini bekitib turadigan libos manzilatidasizlar. Yana bundan biz boshqa bir mazmun ham bilinadiki, ayollar o'zining turmush o'rtoqlarining ayblarini bekitib turadigan libos manzilatida bo'lishliklari. Er kishilar ham ayollarining ayblarini bekitib turadigan libos manzilatida bo'lishliklari mazmuni ham bordir bu yerda. Va shun bilan birga libos kalimasi bilan ifodalanishligi vallohu alam. Insonni libos qanchalik o'ziga zarur ehtiyoji bo'lsa, uni doim un bilan birga bo'lsa, er kishi ayoliga nisbatan, ayol o'zining turmush o'rtog'iga nisbatan doim fikrdayu hayotning karvonini tortishlikda doim bir bo'lmoqligi kerak degan mazmun ham bilinadi. Alimallohu annakum kuntum taxtanuna anfusakum. Alloh bildi sizlar o'zingizlarga xiyonat qilib qo'yishingizni. Ya'ni yemoq, ichmoq va muboshoraga bo'lgan ehtiyojini Ramazon sharifning iftor vaqtidan keyin shunga bo'lgan ehtiyojni bilib, shunda xiyonat qilib qo'yishingizni bildida sizlardan bu mashaqqatni ko'tardi. Fataba alaykum. Shu ish sodir bo'lgan kishilarni gunohlarini kechirdi. Va afa ankum sizlarni kechirdi. Fal ana bashiruhunna va bitahu ma kataballohu lakum. Endi buni buyog'da iftor vaqtidan keyin to subh vaqti bo'lguncha sizlarga muboshorat mumkin bo'ldi. Va Alloh sizlarga o'zi ilmi azalisida yozib qo'ygan farzandni talab qilinglar. Va sizlarga shu vaqtgacha yeyish mumkin emas edi, endi yeyish mumkin bo'ldi. Va ichish mumkin emas edi, ya'ni suyuqliklarni iftor vaqtidan keyin to tong otguncha uxlab qolgan bo'lsa, biror bir choy yoki boshqa narsalarni ichishlik mumkin emas edi. Endi sizlarga yemoq, ichmoq halol qilindi. Hatto oq ip qora ipta bilan alohida ajraguncha. Oq ipdan kinoya subh. Qora ip qorong'ilikdan kinoya. Subhi sodiq bo'lgandan keyin o'zi qorong'ilik yorug'likdan alohida ajrab qolish soati bo'ladi. Hadis bu hadis shariflarda borki, shu oyat kalimi nozil bo'lganda oq ip qora ipdan ajralguncha degan oyat nozil bo'lganda ashobi kiromlar ba'zilari oq ip bilan qora ipni qo'yib yotishgan ekanlar.
agar ertaman turishib oq ip bilan qora ipni ajratishlik shunday vaqti soati bo'lguncha qarab tekshirishar ekanlar. Keyin oyat nozil bo'ldiki minal fajr, bu oq ipdan kinoya qilingan narsa tong ekanligini bayon qilindi. Summa atimmu siyama ila layl, ro'zani kun botguncha ya'ni kech vaqtgacha sizlar tamomiga yetkizinglar. Va la tubashiruhunna va antum akifuna fil masajid. Odatda Ramazon sharifda e'tikof o'tirishlik sunnat, xususan Ramazon sharifning 3-chi 10 kunligida. Chunki inson 3-chi 10 kunligida 20 kun ibodat qilib, farz amallarni bajargandan keyin o'zida qandaydir Allohga bir yaqinlik hosil bo'lganda, bu yaqinlikni g'animat bilib, yana ham Rabbil alaminga yaqinroq bo'lib, ko'proq ibodat qilishligi sunnat bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Ramazon sharifning 3-chi 10 kunligida e'tikof o'tirardilar. E'tikofdagi ba'zi hukmlarni bayon qilib, masjidlarda e'tikofda o'tirgan holatingizlarda o'zingizlarning ayolinglar bilan muboshara qilishligingizlar mumkin emas deb bayon qildi Alloh taolo. Tilka hududulloh, bu Allohning ko'rsatib qo'ygan chegaralari, ko'rsatmalari. Fala taqrabuha, bu chegaralarga yaqin bormanglar. Chegaralarga yaqin borgan odam chegarani bosib ketishligi mumkin bo'ladi. Kadalika yubayyinullohu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Alloh ana shunday qilib sizlarga oyatlarni bayon qilib beradi, sizlar o'zingizlarda Ramazoni sharifdan asl maqsad bo'lgan taqvo sifatiga ega bo'lishligingiz uchun. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan Samurat ibn Jundab oxirgi raviy rivoyat qiladilarki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, bismillahir rohmanir rohim, la yaghrannakum nida'u bilalin va hadzal bayad hatta yanfajira al-fajru aw yatla' al-fajru. Yana boshqa rivoyat bilan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytgan ekanlarki, la yamna'kum min suhurikum adhanu bilalin ولا الفجر المستطير ولكنه الفجر المستطير في الأفق والفجر المستطير في الأفق يسبق طلوع الشمس في وقت قليل وكان بلال رضي الله عنه يبكر في الأذان لتنبيه النائم وكان ابن أم مكتوم يؤذن متأخرا للإمساك وإلى هذا كانت الإشارة إلى أذان بلال. سمرة الجندبنا رواية قلنجا حديثنا مزمون شوكي بلالنين أزانا sizlarni mag'rur qilib, ya'ni yemoqdan to'xtatib qo'ymasin. Bu yorug'likning birinchi subhi kozib deyiladi. Uzun yorug'lik ham sizlarni yemoqdan to'xtatib qo'ymasin dedilar. Boshqa rivoyatlardan sizlarni saharligilardan Bilolning azoni to'smasin va uzun subh ham to'smasin. Lekin ufqqa yoyilgan yorug'lik bo'lgan subh, mana bunda yemoq, ichmoq mumkin bo'lmaydi endi. Subhi sodiq deymiz buni. Bilol roziyallohu anhu azonni barvaqt aytar ekanlar. Uxlab qolganlarni uyg'otishlik uchun aytar ekanlar. Saharlikka uyg'otishlik uchun azon aytar ekanlar. Shuning uchun bu azon sizlarni yiyotgan saharligilardan to'sib qo'ymasin dedilar. Abdulloh ibn Ummi Maktum a'mo bu kishi odamlarni saharlikdan to'xtatishlik uchun azon aytar ekanlar. Shuning uchun mana ba'zi viloyatlarda azonni ikkita aytilinadi. Biz ham bu yil Ramazonda ikkita azon aittirmoqchi edik, lekin odamlar tushunmay qolishmasinlar deb turib azon aittirilmadi. Birinchi azon mana hamma taraflardan azon eshitilyapti, odamlarni saharlikka uyg'otishlik uchun azon aytilsa, ikkinchisi saharlik bo'ldi deganni e'lon qilgan, yani aytilinishlik mana hadis shariflarda bor mana. Shuni Ramazon sharifda bir azonni aytilmoqchi edi, lekin ko'pchilik yana tushunmasdan azonni ikkita aytilyapti degan har xil bir fikrlar paydo bo'lib qolishligidan to'xtalib shuni aytmadik. Inshaalloh Alloh nasib qilsa, esimizdan chiqib qolmasa, Alloh salomat qilsa, Ramazon sharifda shu azonni ikkita aytilinishligiga harakat qilamiz inshaalloh. Ana bu yerda Ramazon sharifga taalluqli bo'lgan hukmlarni ba'zisini aytilingandan keyin yemoq, ichmoqqa ruxsat bo'lganligi
münasebeti bilen Allah Subhanehu ve Teala odamlarının mallarını nohaqlik bilen yeşlikten mankıl yaptı. Estaizu billah وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ لَعَلَّهُمْ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ Özara malilerini nahaklik bilen yemeyler. Aldı sattılarda nahaklik bilen birbirilerini malilerini yemeyler. Mümin biraderlerinin malını nahaklik bilen faydalanışlığını Allah Subhanehu ve Teala nahaklik bilen tartıp alıp yiyiş menzilette zikir kılıyordu. Ve bu mallarını hakimler aldığı alıp çıkmıyorlar. Adamlarının mallarını bir kısmını özüler bilip durgan halette cinayet bilen yiyişiler için. İbn Kesir şu ayetin tefsirinde keltirdiler ki bu ayet Abdullah ibn Abbas'dan rivayet kılıp keltirdiler ki Abdullah ibn Abbas aytgan ekanlar bu bir kişi hakkındaki birodan qarzi bor edi. Bironing haqqi bor edi. Lekin bu haqni berganligiga hujjati yo'q edi. Hujjat yo'qligidan foydalanib meni qarzim yo'q deb inkor qilgan kishi. Ve husumat qilishadi. Hujjating bormi menga bergan molingga deb hokimlar oldiga husumatlashib boradi. Haqiqatda u odam bunga ishonganligidan hujjat istamasdan, hujjatni o'ylamasdan bergan edi o'zi. Ana hokim oldida nihoyatda tildor bo'lganligi uchun bu menga tuhmat qilyapti deb har xil narsalarni gapirib, o'zining qarzi yo'q ekanligini isbotlamoqchi bo'ladi. Vaholanki o'zining qarzi bor edi. O'zi biladiki, haq talab qilayotgan odamda ekanligini, qarzi borligini biladi. Mana bu narsani Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda o'zingizlarning molingizni o'zaro o'rtaylarda nohaqlik bilan yemanglar. Uni hokimlar oldiga yaqinlashtirib, ko'tarib olib borib, odamlarning mollarini bir qismini gunoh jinoyatlarda deyapti. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilinadiki, Ummu Salom onamiz rivoyat qiladilar, Imom Buxoriy va Imom Muslimda keltirilgan, aytdilarki, innama ana basharun va innama yatini al-khasmu fala'alla ba'dakum an yakuna alhana bihujjatihi min ba'din fa aqdiya lahu faman qadaytu lahu muslimin fa innama hiya qit'atun min narin falyahmilha aw liyadharha. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, men insonman dedilar. Meni oldimga ba'zi haqlarini talashib keluvchi kishilar keladi. Mumkinki, ba'zi kishilardan nutqliroq bo'lishligi mumkin. Gapga ustaligi sababli men nohaq bir hukm qilib qo'yishligim mumkin hujjati yo'qligi sababli bilan. Men ham insonman dedilar. Qaysi bir odamni haqqini nohaq talab qilib, men unga hukm qilgan bo'lsam, uni hujjat yo'qligidan, hujjat hech kimda yo'qligidan biror odamni gapi menga ta'sirlanib, unga nohaq hukm qilib qo'ygan bo'lsam, shuni yaxshi bilsinki, olgan narsasi do'zaxning bir o'ti dedilar. Xolasin buni ko'tarib ketsin, xolasin qo'yib ketsin dedilar. Haqiqatda ba'zi kishilar gapga ustaligi sababli birovni haqqini o'ziniki qilib isbotlab qo'yishligi mumkin mana. Bu hayotda juda ko'p bo'ladi. Xususan hozirgi zamonda mana shu narsadan boshqa narsa topilmayapti desak ham bo'laveradi mana. Hamma odamlar o'zini gapga ustamonligi bilan, muttahamligi bilan birovlarning haqqini tortib olyapti. Mana bu odamlar do'zaxning bir o'tini go'yoyinki olishyaptilar. Xolasin buni ko'tarib olib ketsin, xolasin qo'yib ketsin dedilar ana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Alloh taolo hammamizni birolarining mollarini nohaq yeyishlikdan Alloh o'zi saqlasin. Mana haqiqatni e'lon qilmasdan ba'zi so'zlarni bekitib birodarlar, odamlarga bu haqlarni aytsak, kelayotgan daromadlar to'xtab qoladi degan narsalar ham odamlarning mollarini nohaq yeyishlikni bir surati birodarlar. Shuning uchun odamlarning orasida yolg'on, soxta gaplar bilan
obro' topib qolishlik, yana undan tashqari haqiqatni bekitib obro' topib qolishlikdan Alloh saqlasin mana. Ehdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim minadh-dhallin. Allohu akbar.